ideologiyasını taşıgan adamlar Mekke'de, Medine'de huddu şunday adamlarını soyuşken. Fakat o peyde video bu megen, ne bu gen? Tarihte yazılıp durup halas. Şimdi şüler, İstanbul Fatkı hakkıda, de gel profil. İstanbul Fatkı hakkıda sorun olsaydım. Hop. Ben sizi manzara zeyiştim aldım. Bu vakti adıl adamla yapayım, şuna manzara duyan. Sağda Samarkandiyim hem eşitip aldım, de şuna manzara. Elbette, elbette Konstantiniyye Fatkı boladı. Onun emiri ne kadar acayip emir. Onun askerleri ne kadar acayip askerler degan. Ayasofya'nın mescid yani gumbazı bütün İslam ümmetinin mescidlerine simvol örnek kılıp olur. O şey hadir mescidlerini gumbaz kılış Resulullah davrlarında bu. Peygamber aleyhissalatu vesselam onu la tuftahannal Konstantiniyye diyebdiler. İmam Ahmet ve Khurasan halkı. Biz Orta Asya Khurasan halkları İmam Mahdi'nin hakiki manada askerleri bulamız inşallah. Ya biz bulamız ya bizim avlatlarımız ilim küçü bile. Bunlar o şey toruhunu işlep çıkışken, toplarını işlep çıkışken ve Konstantiniyye'nin divarlarını koçulup abarıp strukturasını örgenip zıçligini örgenip kiin şunu portlata aladigen topunu keşfigen. Ap girip durup bangırlatken divar buzulgen. Tarihini üstüden çizish mümkünmez. Nimaga Muhammed ibn Abdülvahhab tashkil qilib ketgan kichkinagina jamoat bütün dünyaya fakat o'zini e'tiqodini singdirish uchun hadislarni inkor qilyapti. Nimaga? Va 10 yil musulmonlar haj qila olmagan. Tarixni o'qing. Bu islom ummatiga xiyonat qilgan jamoat bu. Bu İslam ümmetini başını aylantırgen, bu İslam ümmetini kanını halal sana gerek. Vade birgen, Peygamber aleyhissalatu vesselam vade birgen, Allah subhanahu ve ta'ala kıyamet geçe galip halde devam et edigen, ahli sünnede bu mahcup bulsanız, salafilerden ihtiyat bulayım. İstanbul Fatkı hakkı da, degen profil. Oğlan bey. Allah selamun aleyküm abi. Aleyküm selam ve rahmetullah. Şu İstanbul Fatkı hakkında sorum olsaydım. Hop. Ben sizi manzara zeyiştip aldım. Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen sahih hadiste İstanbul Fatkı'lar yine sarkadarını en yakışı sarkadar. Karayı en yakışı. Tanıka kançalı gen yakışı sarkadar. Ona koşunlar ya. Kancalik yaşı koşundu maruz atı genekken siz. Hop. Bu hafta adıl adamla yapıp şuna maruz atı gen. Sağda Samarkandiyim hem eşitip aldım da şuna maruz atı gen. Hı hı. Bu Sadık Samarkandiyi tuttu. Bu ikinci Mart'ta Fatık buladı. O şahakla yapırladı dedi de. Hı hı. Uruçta köşe Dacal çıkan dedi. Dedi mi? Şu hafta sormak için. Ne demek sormak istediniz? Saval. Ötte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed Fatih hakkında yapırgeller mi? Yok, şu ikinci mert Fatih buluşu. O şu ikinci mert Fatih buluşu sorsa sahih hadisi var mı? Şuradan sormak istedim. Hadis ikide hadis geliyor. Bittesi İmam Hakim'de ve İmam Ahmet'nin müsnetlerinde İmam Hakim'nin müstadraklarında geliyor. Birinci hadis o. Bu hadis Peygamber aleyhissalatu vesselam'dan la tuftahannal Konstantiniyye felen ni'mel emiru emiruha velen ni'mel ceyşu zâlikel ceyş degenler. Elbette elbette Konstantiniyye fatih boladı. Onun emiri ne kadar acayip emir. Onun askerleri ne kadar acayip askerler degenler. Bu birincisi. İkincisi İmam Müslim'de kegen. İmam Müslim'de Konstantiniyye fatih boladı. Uning amiri acayip amir, askerleri acayip askerler degenler. Ve ikincisi de kılıçlarını hurmalarga asıp koyuşadı degenler. Yani kılıç bilen kuralli ceng bulmaydı. Şunda fatih buladı. İki de fatih hakkı da gebbar. İki resi hem hadis. İki resi hem mevcut. Bittesi İmam Ahmet ve Hakim'nin müstadrakları, İmam Ahmet'nin müsnetleri de kigen. İkincisi İmam Müslim'nin sahih toplamları da kigen. Demek deydi ulamalar, fatih hikmette boladı.
birinchi fathni hayotda ko'rdi xalq. Birinchi fath qachon bo'ldi? 1454-yil. 53-yil. Muhammad Fotih tomonidan amalga oshirildi. Muhammad Fotih Fotihu Qustantiniya deyiladi. U kishining o'zi laqabi shu. Butun ummat, butun jamiyat unga harakat qilgan. 24 marta harakat bo'lgan Qustantiniyaning ya'ni jigarini, Qustantiniyaning yuragini fath qilish uchun u Istanbul. Qustantiniy juda katta joyi egallaydi. Qustantiniya Vizantiyaning markazi hisoblangan. Vizantiya Rim imperiyasining markazi hisoblangan. O'shaning uchun Ayo Sofiyani aslida cherkovligi Vizantiya tomonidan qurilgan. Ayo Sofiya cherkov aslida. Muhammad Fotih qilib cherkovni masjidga aylantirgan. Cherkov masjidga aylantirilgan. Ayo Sofiyani masjid, ya'ni gumbazi butun islom ummatining masjidlariga simvol o'rnak qilib olingan. Bizning islom ummati madaniyatni qayerdan bo'lsa olaveradi, manfaat bo'lsa bo'ldi. O'sha hozir masjidlarni gumbaz qilish Rasululloh davrlarida bo'lmagan. Masjidlarga minora qilish Rasululloh sallallohu alayhi vasallam davrlarida bo'lmagan. Keyinchalik bo'lgan. O'sha masjidlarni gumbaz holiga keltirish Istanbul fath bo'lgandan keyin Ayo Sofiyadan olingan. Ayo Sofiya 1500 yillik ya'ni bino. 4 marta 5 marta buzilgan varvarlar tomonidan ya'ni talon-taroj qilingan, qaytadan tiklangan, buzilgan, tiklangan eng oxirgi tiklashni o'sha me'mor Sinon qilgan. Me'mor Sinon islom dunyosida me'morchilik bo'yicha, ya'ni daho odam. Shu odam qo'ygani bo'yicha shu Ayo Sofiya hozir mustahkam turibdi. Ayo Sofiyani minbarni olishgan. Bu birinchi fath. Demak, hadislarni o'rgansangiz, ikkita fath bor. Birinchi fath qurolli bo'ladi. Payg'ambar alayhi salatu vasallam uni latuftahannal Qustantiniyya deyaptilar. Imom Ahmad rivoyatida. Bu bo'lgan. Uni kim qilgan? Muhammad al-Fatih. Fatihu Istanbul. U Istanbul deb qo'ygan. Asl nomi Islombul. Musulmon obod qilish uchun nomini Istanbul, Islombul qilgan. Endi Imom Muslimdagi rivoyat endi bo'ladi. Chunki Yevropaning ba'zi joylari hali islom fotihlari tomonidan fath qilinmagan. Endi o'sha joylar fath qilinadi. O'sha joylar fath qilinishi Dajjol keladi. Dajjoldan keyin Imom Mahdi keladi, Imom Mahdi keladi, Dajjol keladi. Dajjolga Iso alayhi salatu vasallam nuqta qo'yadi va Xuroson xalqi biz O'rta Osiyo Xuroson xalqlari Imom Mahdiyning haqiqiy ma'noda askarlari bo'lamiz inshaalloh. Yo biz bo'lamiz, yo bizning avlodlarimiz bo'ladi. Mashoratlar shu. Tarixda, asarlarda shu bor. Kitoblarda bor. Payg'ambar alayhi salatu vasallam aytgan ikkinchi fath hali oldinda turibdi. Unda qurolli bo'lmaydi. Endi o'sha siz aytayotgan birodarimiz o'zi ta'sirlanayotgan salafiy jamoani fikri bilan sizga gap gapiryapti-da, faqat u joyda dalillarni biroz ya'ni ko'zboylag'ichlik qilib o'tib ketyapti. Men shaxsiga nisbatan aytmayapman, shaxsini hurmat qilaman. Lekin ular bu masalalarni birinchi fathni yo'qqa chiqarish uchun gapirishyapti. Birinchi fath bor. Bo'lgan u, tarixda bo'lib o'tdi. Va butun islom ummati bir ovozdan aytadiki, payg'ambar alayhi salatu vasallamning mo'jizalaridan bittasi bu. Rasululloh bashorat berganlar Qustantiniy fathi bo'ladi. Xalifalardan aytayapman, 24 ta hujum bo'lgan. Bularni ichida Abu Ayyubul Ansoriy radhiyallohu ta'ala anhu o'zlari qatnashganlar shu fathlarda. Ni'mal amirga, ni'mal jayshga kirib qolar deb. Ya na qadar ajoyib askarlar degan gapga qo'shilib qolay deganlar. Va yarador bo'lganlar. O'sha Qustantiniyya hozirgi Istanbulni ya'ni devorlari tagida meni ko'tarib yuringlar. Mabodo vafot topsam shu joylarga meni ko'minglar. Men albatta Istanbul, ya'ni Qustantiniyya fath bo'lishiga iymonim bor. Mujohidlarning qilichlarini ovozini eshitib yotay deganlar.
Abu Ayyubul Ansoriyning ya'ni muborak jasadlar qayerdan kelib qoldi Istanbulga? Qayerdan kelib qoldi? Mana shu hadisning bashorati bilan kelgan. Va Abu Ayyubul Ansoriyning birinchi marqatlarini topib Fatih Muhammad Fatih masjid qurdirgan. Abu Ayyubul Ansoriy nomida masjid bor. Hattoki Amir Timur, hattoki Amir Timur Istanbulga harakat qilgan, Konstantiniyaga. Harakat qilib olmoqchi bo'lgan. Faqat eplolmagan. Juda ko'p odamlar uni suv, bir tomondan suvda, bir tomondan quruqlik, quruqlik tomondan kirib bo'lmaydi. Devorlar qalinligi o'sha zamonda ya'ni oshib bo'lmaydigan darajada mustahkam bo'lgan. Suv tomondan kelsa, suv yonib ketar ekan. Ya'ni Konstantiniyani muhofizlari neftni topishgan, neftni suvga sepib qo'yishar ekan. Suvni tepasida turar ekan. Kemalar kelsa, suvni yoqib yuboradi, usti yonadi, kema yog'ochdan yonib ketadi. Buni muolajasini topgan Amir Temur. Qoplarga qumlarni to'ldirib, kemadan keladi, yoqib yuborsa qumni sepadi. O'chadi, kirib oladi. Lekin oxiriga yetmagan, o'sha Ozarbayjonda isyon bo'lgan, isyonni bostirish uchun orqaga qaytgan. Va Muhammad Fatih 21 yoshida olgan. 21 yoshida. O'zi Muhammad Fatih chala tug'ilgan. Yashamaydi deyishgan, yashab ketgan. Keyin o'zi aytadi, meni o'ladi deb o'ylashdi, o'lmadim degan. Istanbulni ola olmaydi deyishdi, oldim degan. Yo Istanbulni olaman, yo Istanbul meni oladi degan. Ulamolar aytadi, qana qilib olgan desa, o'zi Muhammad Fatih o'zi injener bo'lgan. O'zini davrida, ya'ni ximiyani, fizikani yaxshi bilgan odam bo'lgan. 6 ta tilni suvdek bilgan. Ilm borasida agar Muhammad Fatih hozir tirik bo'lsa, uni ayqusiga ro'baro keladigan odam bo'lmagan. Men bir qizib gapni gapirib beray, ba'zi o'rtoqlarimga gapirib berdim. Men endi kitob o'qiganman, har qanday davrada jamoatda gaplasha olaman deb o'ylaymanda. Sodiq Sukunli o'qituvchilar bilan yig'ildik. Ma'rifat Jamol, Barno Xon, keyin Najot Ilm, keyin Davronbek, yana boshqa birodarlar bilan yig'ildik. Ular bilan gaplashib o'tiribmiz, ular gaplashyapti. Endi tilni yaxshi biladi. O'zini sohasida tengi yo'q o'qituvchilarda endi. Ularning atrofida men birinchi sinf bolaga o'xshab qoldim. Men buni nima sababga keltiryapman? Hozir agar, hozir Muhammad Fatih hozir kelsa, yo Elon Muskni boshlig'i bo'lib o'tirgan bo'lardi, yoki Bill Gatesni xizmat qildirayotgan bo'lardi. Oddiy odamlar bo'lmagan. Konstantiniyani fath qilishlikda odam kuchi bilan fath qilishmagan. Ilm kuchi bilan fath qilgan. Ilm kuchi bilan ular o'sha poroxni ishlab chiqishgan. To'plarni ishlab chiqishgan va Konstantiniyani devorlarini ko'chirib olib, strukturasini o'rganib, zichligini o'rganib, keyin shuni portlata oladigan to'pni kashf qilgan. Olib kirib turib bangillatgan, devor buzilgan, keyin kirib borishgan. Kemalarni katta-katta kemani quruqlikdan sudrab olib, daryoga tushirgan va kirib borishgan. Men bularni nima uchun aytayapman? Shuncha tarixni ustidan chizish mumkin emas. Nimaga Muhammad ibn Abdul Vahhab tashkil qilib ketgan kichkinagina jamoat butun dunyoga faqat o'zini e'tiqodini singdirish uchun hadislarni inkor qilyapti? Nimaga? Muhammad ibn Abdul Vahhab 1703 yilda tug'ilgan menimcha. 1703 yil. 1700 70 nechida o'tgan? 80-90 shu atrofda o'tgan. Va uni jamoati Riyozni bir chekkasida Saud oilasi amir bo'lgan. Shunga kelib taklif qilgan. Muhammad ibn Abdul Vahhab. Bu masalani tagida shu narsa bor. Shuning uchun ular inkor qilyapti buni. Men sizga buni yechimini tushuntirib beryapman. Yaxshilab quloq soling, ilmiy gaplar bular. Muhammad ibn Abdul Vahhab Saud oilasiga Saud ibn Abdulaziz birinchisi shu. Keyingilar ham shu nomni qo'ygan. Muhammad ibn Abdul Vahhab kelib aytganki, davlat quramiz degan. Siyosiy boshqaruv sizlarning qo'lingizlarda, diniy boshqaruv bizning qo'limizda deyishgan. Shu bilan
kirishgan va ular Muhammad ibn Abdul Vahhab dunyodan o'tgandan keyin bularni avlodlari, bularni ideologiyasini davom ettirganlar 1803-yilda Madinani, Makkani, Toifni, Jiddani ishg'ol qilishgan. Kimdan? Kimdan ishg'ol qilgan bilasizmi? Yo'q. Usmoniy xilofatidan. Xilofatga hujum qilishgan. Usmoniy xilofatining yerlari ishg'ol qilishgan. O'sha paytda amir, ya'ni xalifa o'zi kuchi yetmay qolgan. Kuchi yetmay qolib turib, Misrdagi poshshoga, poshsha deylar u paytda generalga. Misrdagi generalga iltimos qilgan, borib masalani yech degan. Kelib, o'sha Muhammad ibn Abdul Vahhabning o'g'li yoki o'g'li o'shani avlodi, avlodidan bo'lgan isyonchini ushlab olib kelgan. 1813-yilda. 1803-yilda ishg'ol qilgan, 10 yil Makkani qamal qilishgan va 10 yil musulmonlar haj qila olmagan. Tarixni o'qing. Bu islom ummatiga xiyonat qilgan jamoat bu. Bu islom ummatini boshini aylantirgan, bu islom ummatini qonini halol sanagan jamoa. Nima uchun bunaqa Usmoniy xilofatiga hujum qilib o'zlarini oqlagan desa, ular Usmoniy xilofatini kofirga chiqargan. Eng birinchi bo'lib la ilaha illalloh kalimasi bilan musulmon bo'lmaydi odam, tog'utni inkor qilish kerak degan narsani tiqishtirgan. Nimaga tog'utni inkor qilishni tiqishtiryapti hozir? Chunki mavjud Usmoniy xilofatini kofir deb e'lon qilishning strategiyasi. Salafdan Payg'ambar alayhissalomdan, sahobalardan, tobiyinlardan, tabaa tobiyinlardan hech kim tog'utni inkor qilish iymonning asosi demaydi. Hech kim yo'q, unaqa narsa yo'q. La ilaha illalloh bo'lsa bo'ldi. Zohiran musulmon deymiz, munofiqlarni ham Payg'ambar alayhissalom zohiran la ilaha illalloh deganiga musulmon muomalasini qilganlar. Musulmon muomalasini qilganlar. Usami ibn Zayd radhiyallohu anhu bittasini jangda o'ldiraman deb ushlaganlarda la ilaha illalloh deb oladi. Sen qo'rqqaningdan aytyapsan deb o'ldirib qo'yadilar. Kelganlarda payg'ambar alayhissalom nimaga uni o'ldirding dedilar. La ilaha illalloh degan niya dedilar. Ey Allohning rasuli qo'rqqandan aytdi dedi. Qalbini yorib ko'rdingmi? Qalbini yorib ko'rdingmi? Ichini qayerdan bilasan dedilar. Qiyomatda senga la ilaha illalloh bilan ro'baro bo'lsa nima qilasan dedilar. Aytaverdilar, gapiraverdilar. Usama aytdilarki shu kungacha musulmon bo'lmasam edi deb orzu qilardim dedilar. Shunaqa katta ish qilib qo'ydim, yomon ish qilib qo'ydim deganlar. Bu xatoni yuvish faqat yangi musulmon bo'lgan odamga. Shunaqa darajada xavotir qilganlar. Ha, Muhammad ibn Abdul Vahhab bu narsani yangi to'qigan Navoqizul Islomni o'rtaga qo'yib qo'yib, Madinani, Makkani odamlarini qirg'in barot qilgan. Siz ko'rdingizmi Iroqda ishi jamoasi qanaqa odam so'ydi? Muhammad ibn Abdul Vahhab uning ideologiyasini tashigan odamlar Makkada, Madinada xuddi shunday odamlarni so'yishgan. Faqat u paytda video bo'lmagan, nima bo'lgan? Tarixda yozilib turibdi xolos. Endi shular nimaga birinchi fathni inkor qilishyapti? Nimaga Istanbulning fathi bu fath emas, endi bo'ladi deb Imom Muslimning rivoyatiga sakrab o'tishyapti? Chunki Chunki Muhammad ibn Abdul Vahhab Usmoniy xilofatini murtadlikda ayblagan, kofirlikda ayblagan, ularga qarshi isyon qilgan, dalili ularni adashganga chiqarish bo'lgan. Usmoniy xilofatining davlat o'laroq e'tiqodda asosi nima edi? Maturidiy edi, fiqhda Hanafi edi. Maturidiylik adashgan degan gapni shular chiqargan. 1000 yildan beri Maturidiylik islom asosining ahli sunnaning nomi bo'lib keldi. 1000 yil. Bular chiqdi 1700-yilda tug'ilgan Muhammad ibn Abdul Vahhabning rahimahullohning ideologiyasi bilan Maturidiylik nima bo'ldi? Ahli sunna bo'lmay qoldi. Usmon Xomis gapiryapti, ahli sunna emas deyapti. Bu degani nima degani? Faqatgina shu Muhammad ibn Abdul Vahhabning ideologiyasi musulmon, qolgan hammasi IShID qatdan chiqyapti. Salafiylikdan chiqyapti. Boshqalarni kofirga chiqarayotganlar hammasining zaharlangan joyi Muhammad ibn Abdul Vahhab.
Muhammad ibn Abdul Vahhab rahimahulloh Ibn Taymiyadan ta'sirlangan. Ibn Taymiya rahimahulloh olim bo'lgan, ilmi ulamolar tomonidan e'tirof qilinadi, tanqid qilinadigan jihati ham bor. Salaf emas. Lekin Muhammad ibn Abdul Vahhabga uning otasi qarshi chiqqan. Raddiya yozgan Sulaymon ibn Abdul Vahhab akasi u qarshi chiqqan. O'g'limiz yo'ldan ozdi degan. 1979-yilda Juhayman degan odam chiqqan. Aynan mana shu Muhammad ibn Abdul Vahhabning ideologiyasini oldinga chiqib ko'targan. 300 nechta odamni o'ldirgan. Ka'bada, haramda. Ali Sobuniy aytib beradilar. İmamın arkasında turup biz deganlar. İmamın arkasında turibman. Ular isyon ko'tardi. İmamı soraq savol qildi. İmam ularga keskin javob berdi. İmamı öldürdü. Haramda. Kim mendan savol soraq qilganda, u qarasam öldiradi meni deganlar. Ali Sobuniy, Alloh rahmat qilsin, o'tdilar. Ali Sobuniy aytganlarki, keyin ularnidan o'zimni qutqarish uchun taqiya qilib chiqib ketdim deganlar. Ular xohlagan javobni berdim, ketdim deganlar. La tuftahanna al-Qustantiniyya hadisini sekingina mana shunaqa inkor qilib chiqib ketishdan ko'zlangan siyosiy maqsad bor. O'zlarini botin, ya'ni islom ummatiga xilof bo'lgan Ibn Abidin aytadilar, zamonamizning eng yorqin xavorijlaridan biri Muhammad ibn Abdul Vahhab degan. Mana shu Muhammad ibn Abdul Vahhab zamonamizning xavoriji degan. Bu xavorij odamning fikrlari kichkina doirada butun islom ummatining boshiga og'riq kiritgan. 1813-yilda Mehmet nechinchi yil xalifa o'sha Misrdagi poshoga aytgan. Olib keling buni degan, uni ushlab Makkani ozod qilgan, Madinani ozod qilgan, Toifni ozod qilgan, Jiddani ozod qilgan, tarixni o'qing, qidiring. Va haligi odamlarni olib kelgan. Nechtasini olib kelganda? Bir 20 tam 30 tasini olib kelgan Istanbulga. Keyin xalifa taxtini ko'chaga olib chiqib, o'sha saroyda Bobu Humoyin degan tarafi bor. O'sha yerda hammasini o'tkizib qo'yib, haligi Muhammad ibn Abdul Vahhabning yo o'g'li yo nabirasi, o'shunaqangi ideolog. Ya Saud ibn Abdul Aziz, shularning ideologlari olib kelib, yarim soat tomosha qilib o'tirgan. Mana shu odammi Usmoniy xilofatiga qarshi qilish ko'targan. Deb tomosha qilib turganda keyin qo'lini mundoq qilib, mundoq qilgan. Yonida turgan yanisharlardan bittasi kallasiga urib boshini olgan. Keyin qolganlarini ham boshini olgan. Hammasini boshini olgan. Shunda ulamolar aytganki, o'sha xalifa amirlarni boshini oldi degan. Amirlar Saud oilasining dastlabki amirlari. O'sha amirlarni boshini oldi, ha. O'sha amirlarni boshini olgandan ko'ra o'sha zamondagi xavorij targ'ibotini qilayotgan ulamo kisvasidagi odamlarni boshini olganda edi, keyinchalik Usmoniy xilofati yiqilmas edi degan. Usmoniy xilofatini yiqilishiga eng katta sabablardan bittasi mana shu ichimizdan chiqqan ixtilofchilarga Angliya anaqa bergan. Imkon bergan. Unga pul bergan, qo'llab-quvvatlaymiz sizni degan va natijada katta bir islom ummatining muqaddas dargohini nomi Saudiya bo'lib qoldi. Men gapirsam gap ko'pda, eshitishga duh kerak, duh. Bu gapimni tarqatinglar, sizga ham alohida tashakkur. Ta'sirlanib qolmasdan eshitib so'rab o'rganyapsiz. Ikkinchi fatih hali bo'lgani yo'q. Birinchi fatih bu. Muhammad Fatih Maturidiy bo'lgan. Oq Shamsiddinning shogirdi, Oq Shamsiddin tasavvuf bo'lgan, sufi bo'lgan. Muhammad Fatihni o'zi ham sufi bo'lgan. Muhammad Fatih sufi bo'lgan. Tasavvufdagi odam bo'lgan. Hozir salafiylar sufilarni kofir deyapti, Maturidiylarni ahli sunna emas deyapti, Hanafiylarga hadis e'tibormagan deyapti. Hammasi siyosiy maqsaddagi. Ko'pchiligi bilmaydi o'zi, lekin siyosiy maqsaddagilar ulardan shu o'rinda foydalanishyapti. Amerikada Amerikani maxsus xavfsizlik xizmatlarida ishlagan Graham Fuller degan odam bor. Shu Graham Fuller butun dunyoda ilmli islom degan proyektni amalga oshirgan odam. Ilmli islom, ya'ni hammaga xop deyiladigan islom. Bu yo'nalishda
eng katta bizni hamkorimiz salafiylar degan, vahobiylar degan Graham Fuller Saudiya oilasini kim himoya qilib turganligini moddiy ma'noda, harbiy ma'noda hamma biladi, ko'zi ko'r odam ham biladi. Shundoq ekan do'stlarim, meni qo'yavering. Men haqimda butun dunyoda, ya'ni bu odam gapiryapti, buning gapini tarjima qilib tarqatyapmiz deyotganlar tarqati bo'ldi. Elchixonasi qolgani yo'q, Amerika Kongressi qolgani yo'q, gay tashkilotlari qolgani yo'q, hammasiga gapiryotibdi. Men aytamanki, ha, meni qo'yaveringlar. Siz ko'zingizni oching. İslam va'da bergan, payg'ambar alayhi salatu vasallam va'da bergan, Alloh subhanahu va taolo qiyomatgacha g'olib holda davom etadi degan ahli sunnada bo'lmoqchi bo'lsangiz, salafiylardan ehtiyot bo'ling. Zotan shiyalardan ehtiyot bo'lishi o'zingiz bilasiz-da, salafiylardan qutulishingiz qiyin. Nimaga? Boshingizni aylantiradi, hadis olyapman deydi, Qur'ondan deydi, lekin tagini surishtirsangiz, siyosatga harakat qilayotgan bo'ladi.